فارشد تراه يضمني وهو غطائي. Hamma mahallada musulmon yashaydi. Lekin aroqdan oqayotgan suvni ko'rsangiz, hatto hayvonga ham bergisi kelmaydi. Hatto uyimizdagi hayvonga ham bergimiz kelmaydi arog'imizdagi suvlarimizni iflosligini, arog'larimizni iflosligini. Shumi musulmonlarda hayot? Shumi? Yo'q, bunday bo'lmasdi kerak o'zi aslida. Lekin bugun afsus, musulmonning soni ko'paydi, sifati buzilib ketdi. Musulmonning soni ko'paydi, lekin sifati buzilib ketdi. Tuhmat qilayotgan ham musulmon. Kerak bo'lsa boshida do'ppisi bilan tuhmat qilib, xat yozib, oborib bitta odamga zulm qilib, yo sharmanda qilib, yo nimadir bo'yniga ilib mazza qilyapti. Mazza qilyapti. Bir musulmonni ko'zga ko'rinmaydi-yu, lekin bizda burnini qonatdi deydi. Zulm ko'rgan odamni. Birovni burnini qonatib mazza qilyapti. Kim u? U ham musulmon. Duoqsiz qo'lini ochadi duoga. Ta'ziyaga boradi, janozaga boradi. Hayit namoziga kelib o'tiradi, jumaga kelmasa ham. Degin tuhmat qiladi, bo'xton qiladi, yolg'on gapiradi, qasamxo'r, qasam ichadi. Bu nima holat? O'ylamaydimi o'sha odam? O'ylamaymizmi hammamiz? To'xta, bugun bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa indinga, indinga bo'lmasa qachondir meni yaratgan zot Allohning oldiga boraman-ku. Nima deyman? Nima deyman Allohning oldida? Xo'p, bugun bandalarni eplab yurib aldayapman. Bugun bandalarga eplab yurib zo'ravonlik qila olyapman. Lekin kim Allohni alday oladi? Kim Allohga zo'ravonlik qila oladi? Bugun siz bilan meni dunyoga bo'lgan hirsimiz, dunyoga bo'lgan muhabbatimiz, topayotgan pulimizni qayerdan kelayotganligini xayoli xatirimizga keltirmay qo'ydi. Zo'r uy quraman degan orzu umidlar siz bilan meni topayotgan dunyoyimizni qatdan kelishiga ko'zimizni ko'r qilib qo'yibdi. Yo'q, men shu uyni quraman, bo'ldi, tamom. Men shu mashinani minaman, tamom. Yo shunaqa qilib to'y qilaman, tamom. Yo mo telefonda olaman, tamom. Xullas, xoya havas, dunyoga bo'lgan xirs, dunyoga bo'lgan qiziqish siz bilan meni birovlarning haqqidan qo'rqmaydigan qilib qo'ydi.